Man bitta porsiya so'radimi? Rekord, короче, okey? Ah, haligi. Mana bu suvi. Buni yegandan keyin volidamni yuborasiz, okey? Nuqul mana shu algoritmdagi volidamga kelsam, rekord qo'ydilar. Ey, yemayman rekord pekordini. Tamam. Yo'taman deydi ya. Bismillah. Boshqacha. Yangi yil yaqin. Kerak solmang. O'zimiz qilmaymiz. Hazm qilamiz. Buni eng yaqin do'stimga berdim. U ham yangi yilda non yesin. Volidamdan norindan rekord qo'ydi. Mol go'shtidan, ot go'shtidan norinlarimiz bor. 113 ming so'mga 118 ming so'm. Man shunda 600 million norin olgan bo'lsam, necha kilo non yeganman a? Kommentariyada yozib qoldiringlar.